Bugün Farg'ona viloyatida ham sportni ommaviyligini oshirish umumxalq harakatiga aylandi. Ayniqsa chekka hududlarda istiqomat qiluvchi sportsevarlarga zarur sharoitlarning yaratib berilayotgani, workout, streetbol, mini futbol va voleybol maydonlarining barpo etilayotgani mahalla yoshlari orasidan yangi nomlarni kashf etmoqda. Quva tumani viloyat markazidan uzoqda joylashgan bo'lsa-da, bu yerda ham sport infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha samarali ishlarning tashkil etilayotgani kun sayin mahoratli yoshlar safini orttirmoqda. Ayniqsa o'g'il-qizlarning sevimli maskaniga aylangan sport maktabida sport zallari bo'lsa da, jihozlarning yetarli emasligi sportchilar bilan birga murabbiylarga ham qiyinchiliklar tug'dirar edi. Sport vazirligi tomonidan berilgan yangi jihozlar esa ularning yillar davomida qiynab kelayotgan muammodan forig etdi. Sport maktabimizda 24 ta sport turidan 2221 ta o'quvchi bolalar shug'ullanib kelyapti. Mana 2023 yilda o'quvchilarimiz bir qator xalqaro musobaqalarda qatnashib, yaxshi o'rinlarga ega bo'lishdi. Jihozlarimiz yetishmas edi. Sport vazirligi tomonidan yaqinda mana 25 tur sport turidan jihozlarni oldik. To'g'risi bu jihozlar yosh sportchilarimizga yangi imkoniyatli eshiklarni ochib berdi. Bu o'quvchilarga juda katta kayfiyat ulashdi. Muhimi bu kabi yaratib berilayotgan sharoitlar chekka hududda istiqomat qiluvchi mahalla yoshlari orasida ham sog'lom turmush tarzini ta'minlab, vatanparvar o'g'il-qizlarni kamol toptirishga xizmat qilmoqda.